Ichki ishlar xodimlari o'z xizmat vazifasiga kirishar ekan, avvalo vatan va oilasi oldidagi burchini ado etishga oshiqadi. Yurtimiz tinchligi yo'lda xizmat qilish har bir xodimning vazifasi. Yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlayotgan xodimlar kunning qaysi qismida mehnat qilmasin, doim oilasi, yaqinlari ularga madad bo'ladi. Farzandlar ularga kuch beradi. Xodimlar bilan bog'liq kuzatilishi mumkin bo'lgan noxush holatlarni barvaqt oldini olish yuzasidan Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i raisligida Viloyat yo'l harakati xavfsizligi va uning quyi tizimlarida xizmat qilayotgan xodimlarning oila a'zolari bilan uchrashuv o'tkazildi. Uchrashuv juda samimiy ruhda o'tdi. Ma'lumki, mazkur soha egalari yo'llarda harakat ishtirokchilarining xavfsizligini ta'minlash jarayonida turli fe'l-atvordagi fuqarolar bilan muloqotda bo'ladilar. Bu o'z o'rnida ulardan sabr-toqat va mustahkam iroda talab qiladi. Unda esa eng avvalo har bir xodimning oilasida ruhiy barkamollik hukm surishi, oilasi tinch-totuv bo'lsa, xizmat vazifasini xotirjam va vijdonan o'tashi, ota-ona yoki boshqa yaqinlari ularni qo'llab-quvvatlashi, kasblariga bo'lgan sadoqatlarini mustahkamlashda ko'makdosh bo'lishlari, xodimning ayoli yoki onasi ularning tashqi ko'rinishlari, xizmat kiyimlarining doim toza, ozoda bo'lishiga e'tiborli bo'lishlari lozimligi tushuntirildi. Qolaversa, yig'ilishdagi eng muhim masala xodimlarni tarbiyalash va xizmat intizomini mustahkamlashga qaratilib, bu boradagi oilaning tutgan o'rni juda muhim ekanligi ta'kidlandi. Xususan, xodimlarning tamagirlikka yo'l qo'ymasliklari, xizmatga kelib ketishda belgilangan qonun-qoidalarga rioya qilishlari, muomalada madaniyatli bo'lishlari lozimligi oilada ham tushuntirib borilishi aytildi. Mana bu yumbiz yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi shaxsiy tarkib oila a'zolari bilan yig'ilishdan asosiy maqsad xodimlar o'rtasida xizmat intizomi, qonunchilik, turli xil ko'rinishdagi korrupsion holatlarni oldini olish maqsadida xodimlarni oila a'zolari bilan yig'ilish tashkillashtirdik. Xodimlarni oilasiga borgandan keyin oilasi nazorat qilishi, xizmat vaqtida xizmatga taqsimlangandan keyin rahbariyat, ya'ni ularni boshliqlari nazorat qilishlari to'g'risida tushuntirib, ularga hamkorlikda ishlashni kelishib oldik. Shuningdek, xizmat faoliyati davomida yuqori natijalarga erishib, o'zining xizmat vazifasiga sadoqatli xizmat qilib kelayotgan xodimlarni viloyat ichki ishlar boshqarmasi nomidan tashakkurnomalar topshirildi. Sho'rinda yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i har bir xodimning alohida nazoratga olinganligini ta'kidlab, xizmatda o'zini ijobiy tomondan ko'rsatayotgan, yuqori ko'rsatkichlarga erishayotgan va shu bilan birgalikda xizmat intizomi hamda qonunchilikka rioya qilishda xulq-atvori bilan namuna bo'lib kelayotgan xodimlar e'tibordan chetda qolmasligi va munosib taqdirlanib borishlarini ta'kidladi. Buning uchun esa yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi va quyi tizimlarda xodimlar uchun barcha shart-sharoitlar muhayyo ekanligi, xizmat avtomobillari, body kameralar bilan ta'minlanganliklari ham to'xtalib o'tdi. Mening turmush o'rtog'im yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasida o'z faoliyatini olib bormoqdalar. Mana bugun yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari va xodimlarning ota-onalari, oila a'zolari bilan birgalikda muloqot bo'lib o'tdi. Bu yig'ilishdan asosiy maqsad xodimlarning xizmat intizomi va qonunchilikka amal qilishlari to'g'risida bo'ldi. Albatta, xodimlarning yaxshi ish faoliyatini olib borishida, korrupsion holatlarga yo'l qo'ymasligida intizomiy choralarga amal qilishi va shu bilan birgalikda oilaning qo'llab-quvvatlashi ham lozim hisoblanadi. Bunda albatta har bir ota-ona o'zining mas'ul ekanligini ta'kidlab o'tdilar. Shu qatori oila a'zolari ham turmush o'rtoqlarimizni mana shu yaxshi ish faoliyatlari olib borishlarida o'zimizning hissamiz borligini yana bir marta ta'kidlab o'tdik. Yurtimizni tinchligini saqlashlarida, xotirjam holda ish faoliyatlarini yuritishida bizning o'rnimiz ham bor ekanligini his qildik. Doim el-yurt e'tiborida bo'lgan ushbu mas'uliyat va mashaqqatli kasb egalarining irodasi, o'z kasbiga bo'lgan sadoqatlari, vatanparvarliklari hamda madaniyati atrofdagilarga doim namuna bo'lishi, oilada esa farzandlarga o'rnak bo'la olishlari hamda eng asosiysi shu orqali kelgusida yuqori natijalarga erishib, soha rivojini yanada mustahkamlashga zamin yaratadi. Yig'ilish yakunida yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i tomonidan xodimlarning oila a'zolariga minnatdorchilik bildirilib, tashakkurnomalar taqdim qilindi.